Odamlar, odamlar, eshitmadim demanglar. Sitora, nima baqiryapsiz? Aksiya e'lon qilyapman. Ha, shuni sekinroq e'lon qilsangiz bo'lmaydimi? Qanaqa qilib e'lon qilaman, Mardonbek, sekinroq? E, o'rganing. Hurmatli do'stlar, Grass mahsulotlaridan atiga 50 ming so'mlik xarid qilsalaring, Azali Goldda sizlarga bonus qilib berishyapti ekan. Bundan tashqari 50 million so'mlik depozitli sovg'alarni yutib olishlaring mumkin. Buning uchun Grass O'zbekiston hamda Mixail Grachevning Instagram akkauntlariga obuna bo'lib qo'ysalaring, batafsil shartlarni o'shdan bila olishlaring mumkin. Mardonbek, qanaqa sovg'alari bor edi? Sovg'alar iPhone 16 Pro, 5 ta AirPods Pro, 20 ta yillik kimyoviy mahsulotlarni sovg'a qilib berishyapti ekan. Aksiya muddati 23 maydan 1 iyunga qadar davom etadi. G'oliblarni esa 1 iyun kuni aniqlashadi. Sovg'alarni olish mumkin bo'lgan joylar: Chorsu, Qatortol, Kadish va Farg'ona, Baraka, Namangan, Sardoba, Qo'qon bozori. Grass mahsulotini O'zbekistondagi xohlagan do'konlaringdan topishlaring mumkin. Aksiyadan unumli foydalaninglar.